E uza starsa bom buyurda yok mu? Bular starsta ham yok. Starsa tanlash kerak bo'lmasa buyurda. Starsa tayyorlaylik. Kimni tanlaymiz? Alochilar doim oldi qatorda partada o'tiradi-ku, 6-chi qatordan ma'lumot. Alochilardan? Mana shu oldingi qator. Mana shu kishini alochi qilib starsa qilib tayyorlasak, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ismi familiyangiz nima? Yana bitta mikrofon bering, bering. Mikrofon tez-tez. Qana-qana? Qani? Ismi familiyangiz aytvoring. Mahfuza Xoliqova. Mahfuza Xon, Xoliqova, ha? Taniyman bu kishini. Taniysanmi? Bo'lmasa savol, shoshmay tur. Juda ham. Savol beraman sizga. 8 kara 7 nechchi bo'ladi? Bilmayman, o'qimaganman. Nimaga bilmaysiz? Mikrofon beringda, 2 kishi ekan. 2 kishi ekan, haqiqatdan ham bo'lmadi. Na qaraganda go'zalligingiz 5 ga tortadi, lekin bilmay ekan. Bo'lmadi. Boshqa tanlaymiz. Ya mana bu yerda bor ekan sarsada. Qani? Mana. Ha, boshida sochi yo'g'i alochi bo'ladi, aqlli bo'ladi shu narsa. Mikrofon veriler. Hadi. Üç kere beş neçe? 25. Birinci sınıftaki haydalgen bir yer. Maktaptan. Bu maydı. Mana Davran Ahmet. Mana Davran Ahmet. Karsayla uzun Davran Ahmet. Mana hazır starsamız bu arada. Davay. Bir kere iki neçe? Üç. Üç ha? Üç. Tanış birçilik böyle yaptı. Siz yapsın mı? Mendeleyev cadvanını kim tüzgen? Mendeleyev. Bilmeyman deydi mi? Ya Mendeleyev deyap. Ha Mendeleyev. Ha bo'ldi, siz bugundan boshlab starsta bo'lasiz. Yaxshi men deyormadingiz ha. Birinchi men dedi, keyin Deleyev deyardi. Agar adashmasam men bo'laman. Bo'lmasam Davronjon, sizga mana shu kechib keladiganlar hammasini ismi familiyasini bittama-bitta yozib olasizda, keyingi tomoshaga ota-onalarni chaqiramiz kechib kelganlarni, ota-onalar majlisini o'tkazamiz. Esingizda qolsin shu, xo'pmi? Kelishdik. Kelmaganlarga emay qo'yib, ro'yxatni bizga topshirasiz. Shunday. Kechikkanlardan 5000 dan olamiz ishtirok. Shunday. Shuni ham an-anaga kirgizaylik. Rahmat. Qisarsamizga qarsaylar bo'lsin. Rahmat.